Assalomu alaykum hurmatli suhbatdoshim. Zebun Sapani qo'lida juda ham qiziqarli rasm hujjat. Nimani hujjati? Bu bizani uyatimizni, bizani oriyatimizni, ko'chada yurganimizda bizni xavfsiz yurishimizni hujjati nima deb o'ylaysizlar? Bu hojat. Bu sizning ichaklaringizni sizni qiynamasligi bu sizni oriyatingiz, uyatingiz. Sizni qiynab tashlaydigan, uyatga qo'yadigan hojatingizni ko'chayu ko'yda hamma joyda sizga xavfli qilib ko'rsatadigan ichaklaringizni kasalligini otib sindrom раздражённого кишечника yoki ichak nevrozi yoki ichak ta'sirlanish holati buzilishi deb ataymiz. İçek tasarlanışı bu kuydagi rasmda ko'rinib turgandek bir taniga qo'rquv, xavotir, yomon fikrlar, azobli o'ylovlar natijasida bir taniga ko'chib chiqa olmaydigan, ichi ketib qoladigan, ichidan bo'ladigan, orqasidan yel keladigan odamlar bor. U katta ishlashi mumkin. Beshta tilni bilishi mumkin. Lekin ko'chaga chiqaman deguncha ichib ketib qoladi. Ko'chaga chiqaman deguncha 5 kun ichib kelmaganligini biladi. Ya'ni qabziyat yoki diareya. Hamda shunaqa ham ich burab og'riydiki, uyinda puling yo'qmi? Ovqat yo'qmi? Tug'ilgan kun bormi? Turmush o'rtog'ing ovqat yo'q deb janjal qilyaptimi? Farqi yo'q. Qorni burab, ko'zini yumib o'sha ichaklaridan kelayotgan azoblarga mubtalo bo'lib yotaveradigan odamlarning kasalligi ichaging soppa-sog', lekin hayoting dabdala degan. Nimaga ichak soppa-sog'? Sababki gastroenterologlarni qiynaydigan mana shu kasallik ichakni iridoskopiya qilamizmi? Uning ichidagi shilliqlarini tekshiramizmi? Uning ichidagi ichakni funksiyalarini tekshiramizmi? Hammasi normal bo'ladi. Hammas normal, lekin inson normal emas. Ichakni hammasida bir yara yo'q, achish yo'q, buzilish yo'q, funksional holatlar hammasi yaxshi, somatogen hech qanaqa buzilish. Somatogen hech qanaqa buzilish yo'q, hammasi funksional ekanligi haqida ma'lumot beriladi. Ya'ni oshqozonni o'sha tekshirganimizda xalq ichida aytadigan shlanka yutdim, shlanka yutdim, hammasi yaxshi ekan, yaxshi ekan deyishadi. Mana shu manipulyatsiyalarni EKGFS deymiz, hamma manipulyatsiyalar, iridoskopiya deymiz, ana rentgen bilan bari yutib, hali ichaklarni hamma joyini mana tekshirib chiqqan, hamma joyi yaxshi bo'ladi. Mikroskop tagida tekshiramiz, hamma joyi yaxshi bo'ladi. Ana ichakdan chiqayotgan najasini ham, shilligini ham, ichidagi har bitta hujayrasini tekshiramiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Hamma kasallik ichni dam bo'lishi. Shunda ko'chaga chiqaman deganda shir etib yegan ovqatni bu yerdan yedi, bu yerdan shir etib quyilib kelishi yoki 5 kunlab ichib kelmasdan lohas bo'lib yurishi, ichi dam bo'lib ko'chalarda ham hali oltita birovlar gapirib turgan paytida orqamdan hozir havo chiqib ketadi deb qo'rqib turishlardi. Hammasi sizga uyat emasmi, azob emasmi? Albatta uyat, albatta azob. Bu odam katta ishlashi mumkin. Huquq organlarida, soliqda, hokimiyatda doktor bo'lib ishlashi mumkin, o'qituvchi bo'lishi mumkin, temir yo'l haydovchisi bo'lishi mumkin, lekin mana shu kasal oqibatidan u hamma narsadan voz kechishga majbur bo'ladi. Endi uni o'sha hojatda o'tirganda oxirgacha ichib kelmagandek bo'laveradi, ichi hojatga chaqiraveradi, chaqiraveradi, chaqiraveradi va mana shu inson endi shunchalik ham ichak nevrozidan qiynalib ketadiki, uning bir kasbi, farzandi, halovati, puli, oldiga qo'ygan maqsadi hammasi chilparchin bo'lib ketadi. Mana shunaqa kasallik bu. Bu oddiy kasallik emas. Endi o'sha sindrom раздражённого кишечникани biz turlarini aytib o'tamiz. Diareya bilan bo'ladigan tur, ya'ni ich ketar. Shunday yeydi, bu yerdan yeydi, bu yerdan ich ketaveradi. Shunaqa ozib ketadi.
Onun üstüge tomoğa narsa tıkılışı, onun üstüge iştahasının bulmasızlığı, hazır oqat yesem, hazır içi ket edip oqat yemezlik, oqat yegenden ki içi ketip koyan payette bir tanegi ağırlık duruşu, bir tanegi içini büzülüp geçişi. Bu cüden ağır keserlik. Yani sı preobladaniyem zaporov deyimiz, yani iç qatışı bilen birge keledigon. Bu konstipasyonlu variantı batırladı. Yani bunda hem tekşirgenimiz hiç kanaka içeride uzgarış bulmaydı. Haması nerv sistemasındaki nevroz akıbatta bol etkeni malum boladı. Üçüncü tip ağırlık bilen meteorizm. Ağırlık ve içden buluşu. Ali içeyegimde amda kullanıyorsa bank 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 etedi. Yani ko'chadayam o'sha o'rnimda o'tirganda ham yel chiqib ketadi. O'sha yel chiqib ketgan boshqalar ham eshitgandan, o'zi eshitgandan uyalib yuradi. Hozir yel chiqib ketdi. Anu eshitdi. O'zim eshitdim. Birovlar olti ovqat yeyishga uyaladi. Kelini, xotini hamma joyda uyaladi. Qorni har doim dam yuradi. Undan keyin eng og'ri og'riqli variant ovqat yedim og'riyuradi. Qatorganini bilmaydi. Va undan keyingisi aralash varianti. Aralash variantida bir marta endi qo'rquv bo'lgan bo'lsa, bir marta endi ich ketgan bo'lsa, bir marta endi ich ketishdan keyin ich qotishi bo'lgan bo'lsa, undan keyin ichdan bo'lgan bo'lsa, undan keyin o'sha insonda og'riq bilan hammasi aylanib kelaveradi. Endi sindrom razdrajonnogo kishechnika, ya'ni ichak nevrozini boshqa simptomlari haqida gapiraylik. Bu kasallikning asosi insonning miyasidagi nerv impulslari, nevrotik holatlar, o'sha insondagi bo'layotgan xavotir, qo'rquv, kelajakidan qo'rqish, o'tmishidan voz kecholmaslik, stresslarda yurishi, miyasi qiynalib ketgan, destruktsiyaga uchragan ichki meni borligi, dunyodan zavqsizlik, depressiyani qo'shilganligi bilan birgalikda vegetativ simptomlarni ko'rishimiz mumkin. Bu migrenga o'xshagan bosh og'rig'i shunaqa ham qattiq bosh og'riydiki, mana shu suyakning ichida bir joy hadib ushlab turadi, hadib qisqadi, hadib qo'yib yubormaydi, bir narsa o'sha insonning miyasini urg'igan bo'ladi. Karaxt deydi. Miyam sezmeydi deydi, muzlagan deydi. To'yib ketdim degan so'zlarni ishlatishadi. Tomog'iga bir narsa tiqiladi, ovqat yeyishdan oldin ovqat yutolmayman deb o'ylaydi, ovqat yesam hozir ich ketaman deb o'ylaydi, ko'chaga chiqsam ichim ketib qoladi deb o'ylaydi. Nafas yetishmaydi keyin. O'sha nafas to'yib nafas olisha olmaydi. Yuragida mana shu bir qanday diskomfort holati bo'ladi. Chap tarafiga yota olmaydi u odamlar. Mana shu insonlarda qo'llarda uyushish bo'lishi, vazza spastik reaksiyalar, ya'ni qo'llarda uyushish bo'lishi, holsiz bo'lishi, qo'llarning uchi jimirlash, bir narsa yurgandek bo'lishi, oyoq uchlarida shunaqa holat, yuzlarida bir narsalar uchgandek, cheklarida bir narsa yurgandek bo'lish simptomatik belgilari ham bo'lishi mumkin. Va tez-tez siyish. Undan keyingisi bu razdrajonniy bachevoy puzir deb aytamiz, ya'ni ichak bilan birgalikda bu insonning siydik qopida ham nerv ta'sirlanishi turg'un holatda, aktiv holatda bo'lganligi uchun salga tashqariga chiqib kelaveradi. Ayniqsa qo'rquv, vahima, stress holat, to'yga borish, ko'chaga chiqish, uyga mehmon kelishi, kasbini o'zgartirish, bolalardan yomon gap eshitish, hali pulsizlik, chorasizlik, nimandir unutolmaslik, kelajakdan qo'rqish, hayotida qanaqadir operatsiyalar bo'lish, tanasida ipoxondrik xarakterga ega bo'lish, ipoxondrik xarakterini kasalmasmanmi, yaxshimanmi, qaytim yomon ekan, ne bunaqa ekanman, qachon tuzalaman ekan, doktorlar nega meni aldar ekan, buni oxiri rakmikan, buni oxiri nima ekan, nimaga to'g'risini aytishmaydi, nimaga doktorlar aldaydi, nimaga yaqinlarim menga duo bermaydi va seksual buzilishlar. Endi bu odamga ishlasa kerak emas. Na tuni, na kuni.
Demek sindrom razdraženного kişeçnika simptomi mana şu korku vahima xavotir kitobimda ham berilgan bo'lib, bizning doktor zemlison.uz Facebook'taki profilimiz, Telegram'daki profilimiz, hamda Instagram'daki psixomet.uz klinikamız, hamda psixoskul, yani osha psixologiyani o'qitish kurslarımız sahifası, hamda doktor zemlison.uz sahifasidan mana shu videolar orqali, YouTube kanalımız orqali, videolar orqali davolanishingiz, bizga murojaat qilishingiz mumkin. Biz albatta siz bilan ishlaymiz. Mana Zemin Sahmedova tashrif qog'ozi, bu tashrif qog'ozni orqasida klassifikatsiya yozilgan. Mana shu klassifikatsiya, tревожных расстройств МКБ-10 deyiladi. Mana shu joyda somatoform buzilishlar degan F45 bo'limimiz bor. Mana shu F45 bo'limida o'sha ichakdagi buzilishlarni boshi ham oxiri nerv buzilishlaridan kelib chiqayotganligi hamda nerv buzilishlarini to'g'rilaganimizdagina biz bir narsaga erishishimiz mumkinligini gastroenterologlar bilan birgalikda ishlashimiz to'g'riligini hamda bu joyda psixotrop moddalar bilan mana shu kasalga yordam berishimiz to'g'riligini aytsak bo'ladi. Hozir har doimgidek mana shu kasallikdan tuzalgan, mana shu kasallikdan azob yeganlar bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqaga chiqamiz. İsimlerini aytmaymiz. Bu kızımız murojaat qilganlarida juda ham ahvollari og'ir edi. Uydan chiqa olmaydigan darajada, 38 kilogacha ozib ketgan darajada. Ovqat. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zebin Sopayezman. O'zingizni tanishtirmasangiz ham bo'ladi. Faqat bismillah deb bizni muxlislarimizga o'z kasalligingiz haqida va tuzalish yo'llaringiz haqida biroz aytib bersangiz, men savol beraman. Siz o'sha yaxshilik yuzasidan sizda bo'lib o'tgan voqealarni aytib berasiz. Siz Zebin Sopayezga qachon keldingiz? Iyun oyida kelgan ekansiz. Qanaqa simptomlar bilan keldingiz? Menda shu bezovta bo'lardim, ko'chaga chiqa olmasdim. Nega ko'chaga chiqa olmasdingiz? Shu taksilarga minsam bezovtalik boshlanardi, qo'rqardim. Yo'q, men ichagingizga bog'liq muammolarni aytib bering, qanaqa ichagingizga bog'liq muammolar bor edi? Mana shu xuddi ichim o'tib ketadiganday nazarimda. Yo, qo'rquv shunaqa qo'rquvlar kelardi, har xil qo'rquvlar. Ichingiz haqiqatdan ham ko'chaga chiqishdan oldin 1-2 marta ketarmidi? Ha. Ya'ni ichingiz ketardi. Ovqat yegan zahotingiz ichingiz o'tib ketarmidi? Ha, ichim o'tib ketardi. Ya'ni bu yerdan ovqatingiz, bu yerdan ichingiz o'tib ketardi. Ichingiz dam bo'larmidi? Shunaqa. Ha, dam bo'lardi. Qornim ishib ketardi. Qorningiz ishib ketdi deganda? Bir bola bordek bu. Ichingizda bir narsa bordek bu. Og'riqchi, og'riq qatta bo'lar edi. Og'riq har xil zamonda ichagim tomonidan bo'lardi. O'sha paytda bosh og'rishi, dunyo ko'ziga yomon ko'rinishi, o'zingizda kasalman, rakmanmi, nima bo'lganman deb og'ir kechalar bilan yig'lab chiqishlar, kayfiyat yo'qligi bo'larmidi? Ha, bo'lardi. Nimalar bo'lar? Yana. Xuddi hayolimda tuzalmaydiganday, har xil doktorlarga bordim. Bir ozmuncha yaxshi bo'lardim, keyin yaxshi bo'lmadim. Yana shu kasallik yana qaytalardi, shundan qo'rqardim. Siqilishlar ham bo'lardi. Zemin Sopayezga kelgandan keyin, Zemin Sopayezga kelgandan keyin bismillah deb aytib beringchi qani. Qanaqa o'zgarish bo'ldi? Birdaniga katta o'zgarish haqida aytib bering. Ha, Xudoga shukr, men ancha yaxshiman. Birinchi konsultatsiyasida bosh og'riqlarim, bezovtaliklarim ancha qop yaxshi bo'ldi. To'xtab turing, to'xtab turing. Bezovtalik deganda bizni xalq noto'g'ri tushunadi, uyalganingizdan bezovtalik deyapsiz. Ich ketishim to'xtadi deb ayting. Ha, ich ketishim to'xtadi. Birinchi konsultatsiyaning o'zida ich ketish to'xtadi, to'g'rimi? To'g'ri. Keyin nima bo'ldi? Ichingiz qotdi, ya'ni qorinlarim ishardi, dam bo'lib ketardi. Xuddi nazarimda ichimda bir bola yurganday bo'lardi. Ularim ketdi, yaxshi bo'ldi, ancha xudo. Mana birinchi konsultatsiyaning o'zida natijani qarang. Necha yil shunaqa yurgandingiz? 5-6 yıl. 5-6 yıllık sindrom razdraženного kişeçnika kasalligi bitta konsultatsiyada ich ketishi to'xtadi deyaptilar bana.
Keyin nima bo'ldi? Ha, Xudoga shukr, alhamdulillah. Keyin nima bo'ldi? Ancha yaxshiman. Hozir ham ko'chalarga chiqsam, ich ketishi, naqa xavotirli, qo'rquv, naqa narsalar yo'q. Uyquchi, uyqu qanday edi? Uyqu ham birdaniga ko'zimni ochsam shunaqa shu hayollar kelardi, naqa qorim dam bo'lib ketishi, ishlar, hozir ancha uyqularim ham yaxshi. Xo'p, mana sizlarga bismillah deb o'zlarining hayotlarini aytib berdilar. Bitta konsultatsiyada shunaqa natijaga yetdilar. Bitta konsultatsiya dedilar. O'zlari ishonmadilar. O'zlari faqat aytardilar, "Zemis opa, men yaxshi bo'lamanmi? Nahotki men gap bilan yaxshi bo'lsam" deb. Endi sizga savol. Mana shu odamlarga faqat gap gapiramanmi yoki siz mana konsultatsiyamda nimalar bo'ldi? Qani aytib beringchi? Bu to'g'ri haqiqat, yolg'on nima yo'q. Nimalar? Mana faqatgina gap bilan odam shunaqa yaxshi bo'larmikin? Yo'q. Bu gap emas faqat. Yo'q, gap emas. Nimani o'chirdim? Hammasi uchun. Nimani o'chirdim? Qancha hayotda qiynaldim. Men bezovta bo'lib mashinalarga mina olmardim. Shu dedim sopani oldiga borishda ham taksi gaplashib taksida bordim. Agar oldimga bironta odam o'tirsa, menda bezovtalik yana boshlanardi. Keyin onangiz olib keldingiz. Onangiz necha yil uxlamagandilar? Mani konsultatsiyamga kelib sirasi uxlab qoldilar. Necha yil uxlamagandilar? Ancha yillardan beri kasalga bir 15 yillik bor. 15 yil uxlamagan opada birinchi konsultatsiyamda uyqu paydo bo'ldi. 15 yil uxlamagan opada. Dari uyqu dorilar ta'sir qilmay qo'ygan ekan. Bitta konsultatsiyada natija bo'ldi. Men bismillah deb endi kartani sizlarga sirlarni ochib beray. Men bu patsientlar bilan o'sha miyadagi dominanta achak, uxtomskiy dominantasi, ya'ni posttravmatik stressiv расстройство bo'lishi mumkin. O'sha sindrom раздражённого кишечника nimadan kelgan bo'lsa, uyqusizlik nimadan kelgan bo'lsa, o'shani EMDR terapiya bilan, Amerikadan o'rgangan metodim bilan o'chirib beraman. O'chirdimmi? O'chirgandan keyin nima dedingiz oxirida? Voy yo'q bo'lib qoldi. Voy Zemis opa yo'q bo'lib qoldi dedingizmi? Qani bismillah deb aytib bering. Xudoga shukr, ancha boshimdan u nimalar yomon xayollar, shu ichi ketarlar chiqib, yengillashib, Zemis opani olsa yengil qushday bo'lib chiqib ketdi. Ya'ni o'sha narsalar Zemis opa yo'q bo'lib qoldi. Yo'q bo'lib qoldi. Topolmayapman deb hayron qoldingiz-a? Ana, EMDR terapiya mana shunaqa muhtasham metod. Shunaqa muhtasham metod. Mana shu terapiyadan keyin mana shu ichidagi ichak o'sha ichak qarang hazm qilmay qo'yapti-da. Shunday yeyapti, shunday ichib ketib qolyapti. Mana konsultatsiyamdan keyin o'sha EMDR terapiyani o'tkazganimizdan keyin ichak hazmni boshladi, semirishni boshladi bu qizimiz. Yana uni ustiga dorilar berdik, dorilar berdik sizga. Mana ikkinchi konsultatsiyaga keldilar. Ikkinchi konsultatsiyada juda katta yaxshi natija va uchinchisida 6 yillik sindrom раздражённого кишечника kasalligi 6 yillik kasallik 3-chi konsultatsiyada butunlay oxirigacha yetadi. Rahmat sizga. Bismillah deb shuncha xalqga yordam berganingiz uchun rahmat. Rahmat. Bo'pti. Mana sizlarga bugun hisobot berdik. Hisobot berdik. Hisobot berganda reklama uchun bermadik. Hisobot berganda mana shu natijalarimizni haqiqat tan Allohni yaratgan Allohni qudratini o'sha ilmda mana shu biz ishlatayotgan metodlarda topayotganimizni sizga bir huzur halovati bilan yuzimiz yorug' bo'lgan holda aytayotganimizdan xursandmiz. Mana shu metodlarni men Amerikadan o'rgangan ekanman. EMDR terapevtman o'zim. Miyadan o'chirib bera olaman. Qachon ishlatamiz bu holatlarni? O'sha ichak nevrozida, oshqozon nevrozida, o'sha sidikopa nevrozida, sidikopada suyichga borib kelaveradi. Hamda seksual buzilishlarda ham ishlatsak bo'ladi. Menda bo'larmikin, jinsiy hayotim bo'larmikin, umikin, bumikin, bunda ham ishlaymiz. Menga bu qiyin bo'lsa ham, lekin mana shu holatda ham ishlab beramiz. Bizga murojaat qiling. Sindrom раздражённого кишечника, oshqozon nevrozi, ichaklar nevrozi, sidikopa nevrozi juda og'ir kasallik. Bizga murojaat qiling va albatta shifo uchun biz tarafga o'ting. Albatta yordam beramiz.